Kimning oxirgi so'zlari la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bo'lsa, shul jannat edi. Odam o'ylayapti. Aytib yuboramiz buni, domla buni. Nima la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh aytib qo'yamiz. Uni iloji yo'q. Iloji yo'qligi mana shu xonandalarimiz, sozandalar yaxshi biladi. Qo'liga asbobni bersa, chalib ketavermaydi. Uni avval sozlaydi. Undan keyin sozlagandan keyin o'sha pardalarni bosishga mashq qilgan bo'lish kerak. Aytilgan pardalarni vaqtida bosishni o'rganish kerak uni. Uni otini takt deydi. Bir xil bosishni otini usul deydi. Oddiy bir musiqadan misol, musiqadan. Ey mo'min, dunyoda Allohimni, payg'ambarini yo'liga yurmasang, qanaqa oxir paytda aytmoqchisan uni?